Do'stlar, hozir pitomnikimizda yuruvdim. Yaxshi bir live hack ko'rsatib o'tib ketishga imkoniyat chiqib qoldi. Hadeb o'simlikni reklama qilib sotaverganimdan boyib ketmayman. Boyib ketganim bilan boylik narigini olib keta olmayman. Shuning uchun sizlarga yaxshi foydali ma'lumotlar bersam, ilm ulashsam, mana shu menga foyda bo'ladi. Demak, hozir bahorda nima bo'ladi? Doim yashil o'simliklar bargini almashtiradi. Ya'ni doim yashil degani har doim bargi bilan turadi degani emas. Hozirgi paytda bu o'zini bargini almashtiradigan vaqti. Demak, shuning uchun agar siz ham qo'lingizda magnoliyalaringiz, patiniyalaringiz orasida mana shunaqangi barglari qurib, sarg'ayotgan bo'lsa, qo'rqib hayron bo'lmang. Nimaga quriyotganmikin, noto'g'ri sotib oldimmikin deb. Bu tabiiy holat. Hozirgi paytda bular bargini almashtiradi. Shuning uchun sekin-astalik bilan to'kyapti. Siz qaytamgi bularga yordam bering, tanasini to'kib tashlang. Shunaqa silkitsa to'kilib tushadi. Agar to'kilmaydigan bo'lsa, tanasida shu vaqib turgan, sarg'ayib turgan barglarni sekin-astalik bilan bundoq qilsangiz o'zi tayyor pishgan bo'ladi. Mana olib tashlayverasiz. Xo'sh, bu nimaga kerak? Bu o'simlik tanasida yangi barglarni chiqarish uchun kerak bo'ladi. Agar sarg'ish barglar tanasida turaversa, sirkulyatsiya bo'lmaydi. Yangi chiqargan barglar ham sarg'ayishni boshlaydi. Shuning uchun barglarni, eski barglarni tozalab turishingiz maqsadga muvofiq. Mana shunaqa foydali ma'lumotlar uchun obuna tashlab qo'yishingiz chiqmas.